boshlash marosimini o'tkazib olishadi. Shohnur Yo'ldoshev va Jasur Rustamov bugun qanotlarda ishlaydi. Sardor Ismatullayev 4-chi hakam Naim. Jamoalarning maydonda joylashuviga ham e'tibor qarataylik. Bu ham muhim. Metallurg Ortiqov darvozada, Aliqulov, Yazdan Do'st va Boyev markazda hujum ortida harakat qiladi. Ubaydullayev oldingi chiziqda. Bu esa Andijonning joylashuvi. Bubaniya Mamatkazi markaziy himoyada, G'ulomov va Alijonov qanotlarda, Arveladze, Firdavs, Nor Safarov uchtagini chaldi. Metallurg vakillari topni o'yinga kiritib berishmoqda. Aliqulov Ashaddiy futbol ishqibozlari tomosha qilishayapti. Katta monitorlarda ko'rishmoqda Andijonda ushbu bahsni. Burchak topi, yuqoridan pas. Aliyam imkoniyat bor. Farhod topni ko'tardi. Bu menimcha darvozaga zarba edi. Akmal Ortiqov xotirjam o'ynadi va Zabihullo O'rinboyev uzoqdan zarba, xavfli. Uh, qanday zarba! Ochilyapti mana bu yigit. Bejizga uni mutaxassislar Srechko Kataniskga taklif qilmayapti. Hujum ortida bog'lovchi vazifasini bajarayapti. Mana bunday zarbalari bor, paslari bor. Oldingi chiziqqa Zabihullo to'pni yutib berdi. Yana uzoqdan yo'llangan zarba. Egirlikda yaxshi emas. Lekin Zabihullo ikkinchi qavatda to'pni yutib bergan. Zabihullo bosh bilan to'pni darvoza. Kerim chap qanotga Abrorbek. Toshqoziyev Abror yaqinlashmoqda, raqibni aldashi mumkin. To'pni yetkazdi jarima maydoniga. Zarba va hisob ochilmoqda. O'z fursatini kutgan Shahzodbek Ubaydullayev darvozabondan qaytgan to'pni to'rga joylab qo'yapti. 1-0. Himoyachilarning ham xatosi. Hozir qanotdan Abrorbek Toshqoziyevni Andijon vakillari o'tkazib yuborishdi. Bu ko'proq mudofa vakillarining xatosi Andijonda. Takroran ko'ramiz, mana Abrorbek Toshqoziyevni G'ulomov yopa olmadi. Qarang, to'p o'tib ketmoqda. Bubaniyadan darvozabondan emas, Bubaniyadan to'p qaytib keldi, keyin esa Shahzodbek Ubaydullayev to'pni kuchli zarba bilan darvozaga yo'lladi. 1-0. Bir qarashda oddiy vaziyatdek ko'ringandi. Mana endi Andijon faollashishi kerak. Ha, xato, baribir mudofa vakillarining xatosi. 1-0 bilan davom etadi. Olmaloq OKMK sport majmuasiga qaytamiz. O'zbekiston Superligasida 20-tur o'yinni Bekobodning Metallurg jamoasi Andijonga qarshi bahs olib boryapti. Birinchi bo'limdan keyin rasmiy mezbonlar oldinda. Shahzodbek Ubaydullayevning goli hozircha Metallurgga ustunlik taqdim etmoqda. Birinchi bo'lim Metallurgning ustunlik ostida o'tdi. Juda katta emas, kichik ustunlik, lekin vaziyatlar ko'proq bo'ldi Bekobod jamoasida. Eng faollardan biri Zabihullo O'rinboyev bo'lganligini alohida ta'kidlash lozim. Andijonda markazda Levan Arveladze faollik ko'rsatishga harakat qildi. Ko'proq Andijon qanotlarni ishga soldi, yuqoridan paslar. Lekin Andijon jamoasini shu Bobur Arena'dagi shiddati yetishmadi. Ya'ni Andijonga 12-chi muxlis, 12-chi o'yinchi muxlislarning daldasi ko'magi 2-chi bo'lim boshlandi. Andijon 2-chi bo'limni boshlab darhol oldinga to'pni yetkazib bermoqda. Yon chiziqdan mehmonlar tashqarida Metallurgning hujumi. Zabihullo, zarba! U qanday zarba!
Ramos'nu anıq kete yaptı. Orun Boyev. Birinci bölümde hemen üçünlüğü hafifli zarban amalga oşırgan edi. Zabihullah. Golge yakın kele yaptı. Kıyın vaziyetten tepti. Ayak uçu bilen. Nefçi Buxoro darvozasiga to'p kiritgan. 1-0. Bizda esa Boshniyak hujumda yaxshi pas, zarba! Voh, chuzuqdan olib chiqayapti himoyachi. Muqarrar goldan qutqarib qoldi hozir. Bo'ldi, hisobni tenglashtirish uchun takroran ko'ramiz. Boshniyak mana o'tib ketdi, qaradi, keyin pas berayapti ochiq hududga. Zo'r pas. Darvozabon kech qolgan edi. Muhammad Ali Aloqulov hozir Metallurg joniga oro kirgan. Markaziy himoyachi İsmailov hudud bor unda, to'pni saqlab turibdi. Yuqoridan pas Zabihullohga. İkinci qavatda kurash, himoyachilar xavfni bartaraf eta olishadimi? Yo'q, bartaraf eta olishmaydi. 2-0. Yana mudofada qo'pol xato Andijonda. Sharipov hozirgina zaxiradan maydonga tushgan yosh futbolchi. Daler Sharipov gol muallifi bo'layapti. 19 yoshli futbolchi raqib darvozasiga to'p kiritdi. 2-0. Oddiy vaziyatda Andijon himoyachilari yana xatoga yo'l qo'yishdi. Bu esa Bekobodlik muxlislarining quvonchi. Takroran ko'ramiz. Mana Ismoilov to'pni ko'tardi. Zabihulloh tashlab beryapti. Keyin ikkinchi qavatda kurash. Bubanya qani, Mamat Kazin qani, G'ulomov qani deyotgan bo'lishi mumkin andijonlik muxlislar. Va yoshgina futbolchi, qarang, bu ham balat emas. Kutdi, to'p unga keldi, tepdi va golini urdi. Keldi, ko'rdi, tepdi, yutdi. 2-0. Mana endi bu jiddiy hisob. Darhol tarkibda o'zgarishlar. Ildar Mamat Kazin ketyapti. Alijonovni ham kurashdan topni qaytaryapti va shu paytda Davs Norsafarov final hushtagini chaldi. O'ta og'ir bahsdan keyin, yil o'yinidan keyin Andijon katta kuch sarflagani bilinib qoldi. Safarda Olmaliqda Metallurg imkoniyatini boy berib qo'ymoqda. Uchrashuvda Bekobod klubi 2-0 hisobda g'alaba qozondi. Ubaydullayev va Sharipovning gollari Bekobod jamoasiga 3 ochko keltirdi.